Mana meni xotinim bitta bolali bo'lgunimizcha urushib qolsak ketaman derdi. Hozir 4 ta bolamiz bor, ketavering deyapti. 5-6 ta tug'sa o'zingni haydab borar ekan ey. Boring ketavering, uy joy hamma narsa meniki. Boring ketavering deydi. Yomon xijolat bo'lib ketaman ba'zida. Как будто meni olib kelishganda yor-yor aytib amakilarim. Paranjiga o'rab, a? Tog'am chimildiqqa tashlab chiqqanda, sabr qilib o'tir endi deb, a? Ba'zida shayton aytadi, shat ketib yuboraymi deyman. Lekin o'ylab qolyapsiz-da, ota-onam oldiga nima deb boraman? Sizlar kulyapsizlar, u chiqqan yigit chig'iriqdan tashqarida. Ota-onam tushunadi, boqib katta qilgan. Mahalla ko'y nima deydi? Deb palonchini o'g'li qaytib kelibdi degan gap. Yomon gap bu. Yana urushib qolsak, bola kimniki deysizlar, ayollar? Bola kimniki? Sizlarniki. Nima biz armiyadamidik? Meni kechirasizlar-ku ayollar. Bola erniki, erkakniki isbotlab beraman hozir. Cho'tdamisizlar erkaklar? Isbotlab beraymi? Bola bizniki. Bankomatga plastik karta solasiz, a? Pul tushadi. O'sha pul kimniki? Bankomatnikimi, kartani egasinikimi? Kimniki? Aka siz ayting. Pul kartani egasinikimi? Ha, bola ham biznikida aka. Bitta joyda shunaqa desam, bitta onaxon nima deydi? Avazjon, u bankomatga karta solganingiz bilan pul tushmasa-chi deydi. Boshqa bankomatga solamiz dedim. Endi Xalq banki ishlamasa, Milliy bank ishlaydi. Ipoteka bank bor, bank ko'p-ku. Menga uylanib boy bo'ldingiz. Menga uylanganingizda hech narsangiz yo'q edi. Ha, u paytda o'zim ham shunaqa edim-da, yosh bola edim. Omadim kelmagan edi hali. Sekin-sekin tan oling, tan oling. Menga uylanganingiz uchun bo'ldi. Tan oling. Bizni o'qiganimiz, ishlaganimiz, mehnat qilganimizdan emas ekan erkaklar. Uylangandan ekan hammasi. Xotindan ekan. Bunaqaligini bilganimda tug'ilib-aq uylanib qo'yardim. Menga uylanib millioner bo'ldingiz, to'ppa-to'g'ri. Senga uylanmaganimda milliarder bo'lardim. Qonuniy onasiman. Mana shu bolalarning qonuniy onasiman. Biz noqonuniy dadasimizmi? Dokumentalniy onasiman. Meni kechirasizlar ayollar. Qaysi bolani pasportida ona haqida ma'lumot bor? Shavvozov Nodir Dildoraxon o'g'li degan pasport ko'rganmisizlar? Matyoqubova Nargiza Shahnozaxon qizi degan pasport ko'rdinglarmi? Otasini o'g'li, otasini qizi deb yozib qo'yibdi. Erkaklar! Sizlarni xotininglar ham shunaqami? O'zingizni qandoshlaringizga boshqacha muomala qilasiz, meni qandoshlarimga shunaqami? Shu gapni qaytaraveradi-ya. Men aytdim, bekorlarda aytibsan dedim. O'zimni qaynonamdan seni qaynonangni ko'proq yaxshi ko'raman. Men bunaqa odam ajratmayman men.